Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Dunyo bo'ylab telekanalda sizni xush ko'rdik. Bugun biz Landshaft to telejurnalining yangi mavsumini boshlayapmiz. Va 2-chi mavsumning ilk sonini Tog' bag'rida, Bo'stonliq tumanida olib borishga qaror qildik. Albatta, sayohatga bir o'zim chiqsam zerikardim. Shu sababli ijodiy jamoamiz bilan keldik. Va sayohatimizni aynan shu yerdan boshlaymiz. Bizdan uzoqlashmang. Oldinda siz sog'ingan sahifalar kutib turibdi. Qizlar, ketdikmi? Ketdik. Boshladik. Sovuq, juda ham sovuq. Hech qachon bitta toifadagi o'simliklar bilan chiroyli landshaft hosil qilib bo'lmaydi. Turlar qancha xilma-xil bo'lsa, ajoyib kompozitsiyaga ega bo'lishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, stakanni yonini kesib oldim va tegini ham mana shuni aylanasiga moslab kesib olamiz va tekshirib ko'ramiz, aylanasiga mosmi yoki yo'q. Bilmadim, men to'g'risi 1-kurs talabasiman, yaqinda kelganim shunchi. Bu yerda yaqin. Qish davomida uxlagan ildizlari bahorning 2-oylardan boshlab uyg'onishga kirishadi. 2021-yil birgalashib juda ko'p birga ishlarni qilamiz. Albatta, men juda ko'p o'z proyektlarimni sizlarga tanishtirib boraman. Bu juda muhim savol, chunki haqiqatan ham bu komposter sasib ketsa yoki pashchalar ko'payib ketsa, o'zimizga ham noqulay, qo'shnilarga ham noqulay, oilamizga ham noqulaylik tug'diradi. Avvallar O'zbekistonga asosan bahor va yoz oylarida sayyohlar kelar edi. Endilikda Amirsoy kurorti qurilgandan so'ng biz yurtimizga kelayotgan mehmonlarni qish faslida ham kutib olish imkoniyatiga ega bo'ldik. Shu tariqa O'zbekistonda yil bo'yi turistik oqim to'xtamaydi deb umid qilamiz. Demak, azizlar, qishda ham tog' bag'rida mazza qilib dam olish mumkin. Qanday qilib va qaysi manzillarda deb o'ylayotgan bo'lsangiz, biz dastur davomida shu haqda ma'lumot berib o'tamiz. Judayam sovuq. Hayron bo'layotgan bo'lsangiz kerak. Bolaligimdan o'zi ertak filmlarni judayam maroq bilan tomosha qilardim. Hozir mana shu qahramonlarni o'rniga o'zimni qo'yib ko'rgim keldi. Yangi yil deganda ko'pchilikni ko'z oldiga mo'jizalar, ertaklar keladi. Bu jarayonga tushish uchun o'rmonga kelishni hojati yo'q. Landshaft dizaynerlarimiz bu borada poytaxtimizni o'zida ham ko'plab loyihalarni amalga oshirishyapti. Keling, yaxshisi bu haqda Landshaft olami sahifasi orqali ma'lumotga ega bo'lamiz. Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Sizlar bilan efirda Asila Saidova. Bugun biz ijodiy jamoamiz bilan Landshaft olami sahifasini tasvirga olish uchun Navruz bog'iga keldik va bu yerdagi landshaftni sizlarga tanishtiramiz. Я работаю в парке Навруз. Salom, men bu yerda landshaft dizayneri sifatida o'z jamoam bilan birga faoliyat olib boraman. Parkning landshafti aynan boshqa sayilgohlarniki kabi dizaynda ishlangan, ammo mana bu tepaliklar bo'sh edi va menga bu qiyalikni to'ldirish taklifi berildi. Biz bu yerni mahalliy o'simliklar bilan qanday to'ldirish mumkinligini ko'rsatdik. Mahalliy o'simliklar bizni mintaqamizda juda yaxshi o'sadi, shu bilan birga arzon, eng asosiysi manzarali. Hozir qish, ammo qarang, ular hali ham o'z go'zalligini yo'qotmagan. Sababi biz igna bargli va barg tashlamaydigan o'simliklardan foydalanganmiz. Ko'rib turganingizdek, bu uslub juda ajoyib bo'lib, unda hatto boshoqli o'tlar ham o'ziga xos o'rin olgan. Qishda, qorsiz paytda ham landshaftimizga chiroyli manzara berib turadi. Bu yerga kelgan mehmonlar bunday oddiy tepalikni bargsiz holida ham manzarali bo'lgan, muhimi kam xarajat o'simliklar bilan to'ldirish mumkinligini ko'rishadi.
что даже голый склон может быть красивым и оформлен не очень дорого. Azizlar, umrumda birinchi bor qor bolani toshdan yasalganini guvohi bo'lyapman. Ochig'i juda ham ajablanarli. Olga, расскажите про это чудо. Bugungi kunda ko'pchilikka manzur bo'layotgan gabionlardan qanday foydalanish haqida biz ko'p o'yladik va oxiri mana bunday qor odam shaklini yasashga qaror qildik. Uning ustki qismi simdan yasalgan va ichi tosh bilan to'ldirilgan. Nima uchun aynan qor bola shaklini tanladik? Sababi shuki, gabiondan faqat panjara to'siqlar emas, balki boshqacha figuralar ham hosil qilish mumkinligini ko'rsatmoqchi bo'ldik. Aslida gabionda juda ko'p usullar mavjud, uning yordamida turli xil shakllar yaratish mumkin. Muhimi ishga to'g'ri yondashishdir. Bu qorbolani sindirish, olib ketish, joydan qo'zg'atish qiyin. Oqshom chog'i uning chiroqlari yonganda barcha odamlar kelib atrofida suratga tushadi. Ольга, расскажите нам, какие растения использовали именно здесь. Вот смотрите, к примеру, мы посадили... Ko'ryapsizmi, bu tarafga pavlovniya ekilgan. U tez o'sadi va soya beradi. Biz undan manzarali o'simlik sifatida foydalanganmiz. Весной она зацветет, вот вы видите соцветие. Bahorda u gullaydi. Biz uni kesib bonsai ko'rinishida o'stiramiz. Ya'ni uning bo'y cho'zib ketishiga yo'l qo'ymaymiz. Maqsadimiz undan manzarali o'simlik sifatida foydalanish. Orqadagi barksiz butta bu bagryanik. Bagryanik erta bahorda pushti bo'lib gullaydigan daraxt. U kuzda ham chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi. Boisi kuzda barglari tillarangga kiradi. Осенью, потому что листья становятся золотистые. Мы специально здесь подбирали цветовую гамму. На заднем фоне перед... Орқа фондаги арчамизнинг ёнида эса қайинни кўришингиз мумкин. Бу оддий қайин эмас. Унинг барглари қизил рангда. Демак, бу ерда ҳар хил тусдаги ўсимликлар жамланган. Ёзда бу ерда турли ўсимликлар ўсади ва атроф жуда чиройли кўринишга эга бўлади. Яна биз оддий шамшотдан фойдаландик. Чунки бу ўсимлик қишда ҳам yashil tusini yo'qotmaydi. Bu esa lavanda. Biz xushbo'y iforli o'simliklarni nega ekamiz? Chunki suv purkovchi mikroklimat ishlagan paytda ulardan juda yoqimli is taraladi. Bu esa albatta insonlarga xush yoqadi. Shuningdek, bu narsa asalari va kapalaklarni ham jalb qiladi. Kapalaklar va arilar uchib kelishi gullarimizning g'unchalashiga yordam beradi. Undan keyin ular meva tugadi. Mana ko'ryapsizmi? Qizil bargli nandina mevachalari osilib turibdi. U ham qishda o'z ko'rkini yo'qotmaydi. Создавать такой ландшафт, который будет красив в любое время года. Ландшафт дизайнерының вазифасы шундан иборатки, кайсы фасылда, кайерда болмасын, у яраткен композиция хамиша манзаралы көрінішті болшы лазым. Бу нарсаги эрішіш үчін турли хал усымлик ва гуллардан, ранги хал махал баргили дарахтлардан фойдаланалады. Масалан, бу усымлигимас кшын озын арчадек яшил. Хеч качан битті тойфадаги усымликлар билан чиройли ландшафт hosil qilib bo'lmaydi. Turlar qancha xilma-xil bo'lsa, ularni mohirona uyg'unlashtirgan holda ajoyib kompozitsiyaga ega bo'lishimiz mumkin. Поэтому чем больше разных растений, тем красивее становится ландшафт. Я хотела вам рассказать. Мен сізлерге кедр өсімлігі хақыда айтып өтмақчыман. Одамлар кедрні кәтті ва бақуға дарақт гіне барғилерінің бітті түрі деп хисаблайды. Йоқ, бұ мәжнун толсымон шоқлары пастке келіп өсуші кедр түрідір. Аслыда бізді гіне барғилерінің жүді көп түрлері мавжуд. Мана масалан кедр, арча, тоқ, қарағайы. Лекен негедір хаммасыны арча дейміз. Бірақ оларның барчасы өзіге хос, хит ва ранге еге. Мысал үшін кедр мови, можжевельник арчасы яшил, қарағай тілла рангда. Бу өсімліклер игналарының хилма-хиллиги ҳисобига боғ пейзажи янада ёрқин тус олади. Я хотела спросить у вас, а вот это растение, что это такое?
Это называется... Бу осымлик горизонтал усувчик кызылник, яны ыргай, у асасан тоғда усада. Шынин үчін тепалекке екдик. Умуман олганда біз бу ерге маслашып кетті олучу осымликларны танладик. Бахорда унинг барглары чырайли, яшил ранге кирады. Кыш давамыда мана бундай майды мевачалар тугады. У мевачаларны кушлар йейді. Демак біз осымликларны екиш барабарыда нафақат унинг манзарали чахатыге, балки табиятке, жонзотларге фойдасы. Хакада хам ойлаймыз. Насекомых. Этиборингизни бир нарсага қаратмоқчи эдим. Янги технология асосида тоғда ҳам боғ барпо этганмиз. Бу билан очиқ ер майдони бўлмаган уйларнинг томига ҳам ўсимликлар экиш мумкинлигини исботламоқчи бўлдик. Ҳозир сизни юқорига таклиф этаман. У ерда қандай манзара бор кўрамиз. Демак, азизлар, ҳозир биз 2-чи қаватга кўтариламиз. Қани кеттик. Bizning ertagimizga marhamat qiling. Bu yerga haqiqiy daraxtni maxsus gabionga ekamiz. Bu ham gabion. U beton toshlardan yasalgan. Maxsus texnologiyaga asoslanib daraxt ekilgan. Ko'pchilik bunda daraxt o'sa oladimi deb ta'ajjublanadi. Javobi ha. Mana bir yildirki u o'sishda davom etmoqda. Многие задумываются. Аксарият одамлар кичкина ховлида қандай гулзор яратиш мумкин деб ойлайди. Бунинг ечимини ҳам топдик. Бу тирговуч девор. У ғишт ҳамда арт бетон ёрдамида тошли конструкция эканлиги сезилмаслиги учун дарахт тагига қурилган. Унда барча ўсимликлар яхши ўсади, албатта дарахтлар бундан мустасно. Йил давомида манзарали жиҳатини йўқотмайдиган ўсимликлардан ҳам фойдаланиш мумкин. Biz chirmashib o'sadigan va past bo'yli atir gullarni ekdik. Sababi bahorda bu gullar ushbu burchakka yorqin ranglar bag'ishlab uzoq vaqt gullab turadi. Постоянно цветёт. Qadrli teletomoshabinlar, mana hozir biz 2-chi qavatning maxsus yo'lakchasidamiz. Yozi bu devorlarni maxsus chirmashib o'suvchi o'simliklar bilan qoplar ekan. Bu haqida batafsil Olga Rahimovadan so'rab olamiz. Чтобы наши заборы выглядели красиво. Девор чиройли ko'rinishga ega bo'lishi uchun bahorda gullaydigan va yam-yashil bo'lib turadigan o'simliklarni tanlab oldik. Ulardan biri glitsiniya, u juda chiroyli va tez o'suvchi gul. Katta-katta shodalari uzumga o'xshaydi. Shuning uchun biz bu tomonga o'simlik chirmashib ketishiga moslab ishkom qurganmiz. А второе растение вот здесь. Бурчакта ko'rib turganingizdek, ikkinchi o'simligimiz ham glitsiniya, faqat u boshqa turi, u oq rangda gullaydi. Biz ataylab uni o'z holicha o'sishiga yo'l qo'yganmiz. Bu yaxshi parvarish qilinmagani sababli emas, g'oyamiz shunday bo'lgan. Devor oxirida esa erta ko'klamdan to kech kuzgacha gullab turadigan atirgul navini ekkanmiz. Noyabr boshida hali qor yog'magan paytgacha u gullab turgan edi. Yozda kunlar isigan paytda o'simliklar kuchli quyosh nuridan himoyalanish uchun toshlar ortiga yashirinadi. Mana shu jarayonda o'simliklar aziyat chekmasligi uchun suv purkovchi mikroklimat o'rnatganmiz. Quyosh pastga tushgach 15 daqiqa suv purkagichni yoqib qo'ysak, harorat keskin tushadi. Toshlar o'z holiga keladi. Keyin esa bu yerga o'rindiqlar qo'yib, o'tirib, choy va qahva ichib dam olish mumkin. Mana aziz do'stlar, Navruz bog'iga qilgan sayohatimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Bizdan uzoqlashmang, dasturimiz davom etadi. Bu
yerda qishki sport o'yinlari, ishqibozlari, chang'ichilar va snoubordchilar uchun har qanday darajadagi yo'llar mavjud va tog' chang'i sport turi bilan shug'ullanishlarga barcha sharoitlar yaratilgan. Shu bilan birgalikda bu yerda tubing, piyoda sayohatlar, qorda yurish uchun maxsus turlar, chana va kvadratsiklda uchishlari uchun alohida zonalar va bolalar maydonchasi ham tashkil etilgan. Men hozir chang'ida uchib ko'rishga harakat qilaman. Ungacha esa sizlarga mening tajribamda sahifasini tomosha qilishni tavsiya etamiz. Assalomu alaykum. Landshaft ko'rsatuvini muxlislari, hurmatli gulshaydolari. Bugun men sizlarga aglonema gulini yoshartirish to'g'risida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Ko'pchilikka ma'lumki, aglonema gulini suvda ildiz ottirish jarayoni biroz qiyinroq jarayon hisoblanadi, chunki aglonema ildizi har doim ham suvda yaxshi ildiz otmaydi. Ko'p hollarda u chirib ketishi mumkin. Torfga teplichka qilish ham ayrimlarda omadli chiqsa, ayrimlarda aksincha nihoya topadi. Men sizlarga o'rgatadigan usulim juda ishonchli usul bo'lib, bu usulda aglonema gullar albatta nafaqat aglonema, boshqa gullar ham, difimbaxiya gullari, boshqa gullarni ham shu usulda ildiz ottirib ko'paytirish mumkin bo'ladi. Ko'rib turgan ushbu aglonemada yoshi ancha katta, bu gul ancha qarigan, tanalarini ko'rsatsalar ancha baquvvat. Buni hozir kessak, bu ancha uzoq vaqtda ildiz otishi, balki umuman ildiz otmasdan chirib ketishi ham mumkin. Shuning uchun biz bu gulga boshqacha usulda ildiz ottirish usulini tanladik. Buning uchun gulni ushbu qismiga mox va torf aralashmasini o'raymiz. Buning uchun bizga mox, birozgina torf va stakan kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib stakanimizni kesib olamiz. Ko'rib turganingizdek, stakanni yonini kesib oldim va tegini ham mana shuni aylanasiga moslab kesib olamiz va tekshirib ko'ramiz, aylanasiga mosmi yoki yo'q. Mana bu aylanaga tushdi. Mo'x va torfni sekin astalik bilan stakanga solamiz. Stakanimizning kesgan qismini skotch yordamida yopishtirib olamiz. Solgan moximizni yaxshilab yana bostirib chiqamiz. Yana biroz torf qo'shamiz. Va stakanimiz qimirlab ketmasligi uchun uni ip bilan boylab qo'yamiz. Ko'rib turganingizdek, mana ushbu moximizni gulni tanasiga o'rab qoldik. Endi bu sekin-astalik bilan suv quyganimizda yuqori darajada namlik hosil bo'lib, ushbu tanadan ildiz otishga boshlaydi. Bu uzoq vaqtli jarayon hisoblanadi, lekin albatta bu usulda ildiz otadi. Qachonki ildiz otib bo'lgandan keyin gulni mana shu tek qismidan kesamiz va oddiy gullarni ekkan singari oddiy guruchga ko'chirib o'tkazamiz. Tegida qolgan ushbu qismdan esa yangi kurtak chiqib, yana yangi novdalar o'sib chiqadi va bitta gulimizni bir nechta gullarga ko'paytirish imkoni yuzaga keladi. Gulni sug'orishda oddiy gulliga qo'ygan kabi gulni tuvay qismiga ham va yangi o'tkazgan bu qismimizga ham suv quyuramiz. Betga nisbatan ko'proq suv quyamiz, chunki suv quyganimizda suv darhol pastga oqib tushib ketadi. Bitta suv quyamiz, suv oqib ketib bo'lgandan keyin ketidan yana bir marta suv quyamiz. O'shanda torf va mox anchagina namlikni o'ziga ushlab qoladi va ildiz otish jarayonlari boshlanadi. Ushbu ko'paytirish jarayoni uzoq muddatli jarayon hisoblanadi. Buning uchun gulsevarlarimizdan sabr kerak bo'ladi. Buni ildiz otganini mana mana shu stakanda o'zi ildizlar qachonki ko'paysa, shu stakandan torflarni, moxlarni orasidan ko'rinishga boshlaydi. Shu ildizlari yaxshilab ko'payganidan keyingina uni
yangi gruntga ekishimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun esa gulsevarlarimizdan sabr kerak bo'ladi. Hurmatli gulsevarlar, sizlarga beradigan ma'lumotlarim shulardan iborat edi. Xonadoningizda hamisha gullar ifori taralib turishini, gullaringiz har doim chiroyli o'sib, ko'zlaringizni quvnatishini tilab qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Dam olish zonasida Argentina, Ispaniya va Daniya mutaxassislari nazorati ostida turli xil murakkablikdagi uzunligi 15 kilometrni tashkil etuvchi tog' chang'i yo'llari qurildi. Ularning to'rtasi kurortning eng yuqori nuqtasidan boshlanadi va eng uzun trassa 3550 metrni tashkil etadi. Sun'iy qor ishlab chiqarish tizimi esa chang'i mavsumini noyabrdan aprelgacha uzaytirishga xizmat qiladi. Ya'ni bu yerlar bahorning o'rtalarigacha qor bilan qoplangan bo'ladi degani. Sayohatimiz va dasturimiz esa davom etadi. Assalomu alaykum. Landshaft ustili jurnalini viktorina sahifasi bilan men Munisa Tursunova davom ettiraman. Savolim esa quyidagicha: shahrimizning o'pkasi deya ta'riflanadigan maskan qayer? Beruniy? Islomobaddan o'zi. Bilmam. Botanika bog'imi? Yo'q. Mustaqillik maydoni. Olmazor tumanmi? Bilmadim to'g'risi. Asosiy o'rni talabalar shaharchasidami? Botanika bog'imi? Bilmadim, men to'g'risi birinchi kurs talabasiman, yaqinda kelgandim o'shanchi. Bu yerga yaqin. Botanika bog'i. Buni savol endi ishimga to'g'risan. Chilonzor. Botanika bog'im. Olmazor. Mana javoblarni eshitdik. Ekran qarshisida o'tirgan aziz muxlis, endi sizga yuzlanaman. Agar sizda ham o'simliklar olamiga doir qiziqarli savollar bo'lsa, mana bu Telegram manzilimizga yozib qoldiring. Biz buni albatta inobatga olamiz. Landshaft o'z telejurnalini kuzatishda davom eting. Mana bu manzarani qarang. Tog'ning cho'qqisida ham daraxtlar o'sayapti. Sizga ma'lumki, ular qancha ko'p bo'lsa, havo shu qadar toza va musaffo bo'ladi. Bularning bari tabiiy landshaft namunasi hisoblanadi. Hozir mening bog'im sahifasi orqali yana bir o'simlik xususiyatlari haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lamiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz tabiat sevarlar. Bugun sizlar bilan navbatdagi ko'rsatuvimizni O'zbekistonga yangi olib kelingan o'simligimiz bilan birga olib boramiz. Ya'ni mendan o'ng tarafda jiddadoshlar oilasiga mansub Eliagnus ebingei zarhal xoshiyali navi va mendan chap tarafda Eliagnusning yashil chekka barkli navi. Bular O'zbekistonga va bizning pitomligimizga birinchi marta Yevropadan kechagina olib kelindi. Ushbu o'simliklar haqida gapirib o'tsam, ushbu o'simlik dekorativ o'simlik sifatida ekilib, ularning bo'ylari 2 metrgacha, eniga esa 3 metrgacha holatda o'sganligi bilan ajralib turadi. Yorqin tusdagi sarg'ish, yashimtir va yashil sarg'imtir barglari bilan landshaftga ajoyib fon bag'ishlaydi. Avvalo, ushbu Eliagnus ebingei nav bilan tanishtirsam, ushbu nav o'simlikning juda ham ajoyib namunasi hisoblanadi. Xususan ushbu gulning barglarining chekkalari sariq va o'rtasi yashil tusda hamda ustlari kulrang dog'lar bilan qoplanganligi bilan ko'rinishi juda ham ajoyib o'simlik. Ushbu o'simlikni dekorativ sifatida landshaftga ekiladi. Ular boshqa o'simliklardan farqli jihati tuproq tanlamaydi. Ammo tuproqning birmuncha quruqroq bo'lganligi talab etiladi. Ya'ni juda ham suvi ko'p, balchiqlangan tuproqni yomon ko'radi. Qolgan barcha tuproqda ekish mumkin. Ushbu o'simlikning eng chiroyli, yorqin bo'lgan vaqti bahor oylaridan kuz oylarigacha hisoblanadi. Qish oylarida biroz rangini o'zgartiradi, ammo qishga chidamli, qishda sovuq urib ketish ehtimoli juda ham past. Qolaversa buni landshaftda siz o'zingizning qizil zarang daraxtlari
nandinalar va boshqa shu kabi qizil tusdagi o'simliklar bilan birga ekishingiz mumkin. Chap tarafdagi eleaginuslar esa ulardan biroz farqli jihati aksincha bo'lib, yashil barglarining qirralari yashil, o'rtalari esa sarg'imtirligida farqlanadi. Umuman olganda ikkalasi ham bir xil oilaga mansub bo'lganligi tufayli parvarish qilish, qishga tayyorlash va ularni qirqish bir xil kechadi. Xususan endi men sizlarga bunga shakl berish haqida gapirib o'tsam, shakl berish asosan bahor oylarida amalga oshiriladi. Shakl berganda o'zimizga kerakli bo'lgan shaklga keltirish tavsiya etiladi. Sababi o'rtacha o'sganligi hamda juda ham baland buta bo'lmaganligi tufayli biroz qaychilashda ehtiyotkorlik talab etadi. Ularni bir yerdan boshqa yerga ko'chirib o'tkazish ishlari ham aynan bahor oylarida amalga oshirilgani ma'qul. Sababi qish davomida uxlagan ildizlari bahorning ikkinchi oylaridan boshlab uyg'onishga kirishadi. Erta bahor, fevral oyi oxirlari va mart oyi boshlarida bir yerdan boshqa yerga ko'chirish imkoniyati mavjud. Ularni chirinka orqali ko'paytirish yoki ildizlarini bo'lib ko'paytirish imkoniyati ham mavjud. Asosan buni payvand va chirinkalar orqali ko'paytiriladi. Eleagnus ebingi va Eleagnus Guild Age navlari haqida sizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, quyidagi guruh linkimiz orqali guruhga qo'shilib, savollaringizni jo'natish imkoniyatiga egasiz. Sizlarga qo'ldan kelgancha javob beramiz va qiziqarli ma'lumotlarni ham ulashishingiz mumkin. Sizlar bilan Ismoilbek Rustambekov bo'ldi. Keyingi dasturlarda uchrashguncha xayr salomat bo'ling. Birinchi yil birgalashib juda ko'p birgalik ishlarni qilamiz. Albatta men juda ko'p o'z proyektlarim bilan sizlarga tanishtirib boraman. Bu juda muhim savol, chunki haqiqatan ham bu kompostir sasib ketsa yoki pashchalar ko'payib ketsa, o'zimizga ham noqulay, qo'shnilarga ham noqulay, oilamizga ham noqulaylik tug'diradi. Tabiiy jonli archani uy ichiga ham olib kirish mumkin, faqat kompozitsiya ko'rinishida. Bu jarayonni antiqa g'oya sahifasida ko'rsatamiz. Qish landshaftini qorsiz tasavvur eta olmaymiz. Darvoqa, bizni Londondagi ham yurtimiz ajoyib landshaft ustasi Bahromjon aka o'z sahifalari orqali har gal Britaniyaning chiroyli joylarini ko'rsatib borar edilar. Bugun esa navbat bizga keldi. Mana ko'rib turibsiz, biz Londondan farqli ravishda qor bilan qoplangan chiroyli manzillarni ko'rsatyapmiz teletomoshabinlarimizga hamda Bahrom akaga. Qish faslida ham ularni qiziqarli sayohatga chorlash mumkin. Xo'sh, qisqa tanaffus mobaynida landshaft dizaynerimiz qanday loyihalar bilan band bo'ldi va bayramni qanday kutib oldi? Hozir buni o'zlaridan bilib olamiz. Salom go'zal tabiatimiz shahidolari. Sizlar bilan men Bahrom Londondan. Welcome to the Garden of Soul. Bog'bonlar dunyosiga xush kelibsizlar. Qisqa muddatli tanaffusdan keyin sizlar bilan uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Men biroz mehnat ta'tiliga chiqdim. Shu sababli ko'rsatuvdan g'oyib bo'lib qoldim. 2021 yil birgalashib juda ko'p birgalik ishlarni qilamiz. Albatta men juda ko'p o'z proyektlarimdan sizlarga tanishtirib boraman hamda albatta go'zal Londondan ko'rsatib boraman. Avvalambor kirib kelgan yangi yil bilan butun O'zbekistonni tabriklayman. Shu qatori Andijon viloyati Xo'jaobod tumanida yashovchi onajonim, jonajonim, mehribonimni ham tabriklayman. Hammaga omad, sihat salomatlik, tinchlik tilayman. Demak, yana men Londondaman sizlar bilan birgalikda. Mana hozir turgan joyim eng Londonning markazlaridan biri, go'zal joylardan biri. Atayin men bugun shu lavhani shu yerdan boshladim. Nimaga? Sababi mana shu archa. Mana hozir turgan joyimizning nomi Trafalgar Square deyiladi. Londonning qoq markazi. Har yili shu Trafalgar Square'ga juda go'zal bir archa o'rnatiladi yangi yil uchun. Ushbu archaning tarixini qisqacha sizlarga aytib bermoqchiman. Avvalambor archa Norvegiyadan keltirilgan. Buni keltirish sababi Ikkinchi jahon urushi davrida Buyuk Britaniya Norvegiya davlatiga juda ham katta yordam bergan ekan. Shu sababli Ikkinchi jahon urushi yakunlangandan keyin Norvegiya davlati Buyuk Britaniyaga o'zini minnatdorchilik bildirish maqsadida har yili tirik archani olib kelib, yangi yil bayramiga endi shu yerga
Gaskvergi akeli 10 da tushar ekan. Demak, ushbu archani yoshi 50-60 yosh. Balandligi 20 metr. Ko'p yerlarda archa o'rnatilayotganda temir struktura qilinadi-da. Mana temir strukturalarga archani shoxlarini sayib-sayib archa yasaladi. Bu archa esa butun archa to'liq shunday kesib, akeli shunday o'rnatilgan. Bu narsa 1945-yildan boshlanib to shu kungacha mana davom etyapti. Norvegiya davlati har yili Buyuk Britaniyaga archa sovg'a qiladi. Bugungi men sizlarga ko'rsatadigan lavhalar ham har doimgidan ko'ra boshqacharoq bo'ladi. Chunki yangi yil kirib keldi. Kirib kelgan yangi yilda qanday qilib biz Londonda nishonladik? Londonda qanday qilib yangi yilga tayyorgarlik ko'riladi? Qanday qilib dekoratsiyalar qilinadi? Shularni ko'rsatmoqchiman. Shu sababli men sizlarni shu yerga olib keldim. Trafalgar Square'dan bunda boshlaymiz. Hamda men Londonda markazda qilingan go'zal dekoratsiyalarni ko'rsataman. Demak, men bilan birgalikda oynajoh orqali London sari olg'a. Mana ko'rib turibsizlar, qanchalik go'zalligini Trafalgar Square kechki xulati, ya'ni chiroqlar yoqilgan, binolar o'z chiroyligini namoyish qilibdi. Albatta, hozir karantin, Londonda karantin. Shuning uchun odamlar deyarli yo'q. Trafalgar Square bo'm-bo'sh, lekin juda ham go'zal. Mana go'zalligini ko'rsatayman. Mana shu yerda bir shunaqangi chiroylik struktura bor. Mana shu strukturani ham ko'rsatib ketaman. Mana qanchalik go'zalligini. Binoni o'zining tarixi bor. Buni har birtasini aytib o'tadigan bo'lsam, albatta juda ko'p vaqt talab etadi. Shuning uchun to'xtalib o'tirmayman. Sizlarga bir qator aylantirib ko'rsatib qo'yaman xolos. Va mana ushbu go'zal archa Norvegiya davlatidan Britaniya davlati uchun sovg'a sifatida keltirilgan archa. Piccadilly sirkusga keldik. Piccadilly sirkusda shunaqangi katta ekranlar o'rnatilgan, albatta bu reklamni shitlar. Aslida bu yer odamlar bilan to'la bo'lish kerak. Endi hozir pandemiya bo'layotgani sababli deyarli turistlar yo'q. Shuning uchun mana bo'm-bo'sh. Piccadilly sirkusimiz ham bo'm-bo'sh turibdi. Hech qanaqangi odamlar, turistlar yo'q. Markazlardan biri shu ham, mana bu High Street deyiladi, ya'ni dunyoda eng qimmat magazinlar, eng qimmat ofislar mana shu yerda. Oxford High Streetda joylashgan. Mana kechasi bilan London ko'chalarini aylanib yurib, qanday qilib tong otganini ham bilmay qolibman. Mana bir aylanib tong ham otib qoldi va yana men sizlar bilan go'zal o'simliklar atrofidaman. Albatta, shu qisqagina London ko'chalari sayr qilgan sayohatim sizlarga yoqdi degan umiddaman. Kelgusida men muntazam ravishda sizlarni Londonda, nafaqat Londonda, Buyuk Britaniyani go'zal joylarga olib boraman, chunki Britaniya go'zal joylarga boy. Sizlar bilan ushbu sayohatlarimizni albatta davom ettiramiz. Sizlar bilan xayrlashishdan oldin yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Britaniyaning iqlimi boshqacha. Mana ko'ryapsizlar, hamisha yashil. Yanvar oyida turibmiz. Hamisha yashil, hamma yer yashil, ayrim o'simliklar gullab ham yotibdi. Chunki Britaniyada hamisha yashil, namlik boshqacha bo'lganligi uchun, iqlim boshqacha bo'lganligi uchun namlik yuqori berdi. Bundan tashqari, esingizda bo'lsa, men tanlov e'lon qilganman. Dizaynerlar tanlovi. Tanlov jarayoni juda ham shiddatli bilan davom etyapti. Men ta'tildalik davrimda juda ham ko'p yangi loyihalar kelib tushdi. Albatta, bularni hammasini jamlab, chiroyli qilib yig'ib qo'yganman. Men sizlarga
kelgusi ko'rsatuvlarimizda tanlov jarayoni qanday borayotganligi haqida to'liq ma'lumot beraman. Demak, kelgusi ko'rsatuvimizda tanlov jarayoni haqida ma'lumotni ham kutib olinglar. Sizlar bilan Londonda Oynajahon orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'linglar. Yangi mavsumni yangi tanlovlar bilan davom ettiramiz. Landshaft ustasi Bahromjon Abduxoliqov e'lon qilgan tanlov hali davom etmoqda. Shuning bilan birgalikda foto jamlanma sahifasi uchun ham o'z hovlingizda, xonadoningizda o'sayotgan gullaringizni rasmga olib bizga yuborishni boshlashingiz mumkin. Yuqoridan qaraganda atrof naqadar go'zal. To'g'risini aytsam, havo biroz sovuq bo'lgani uchun mehmonlar uchun ajratilgan mana bu uylarni ko'rib, uning ichida bo'lib qolgim kelyapti. Lekin tabiat manzarasini yuqoridan turib ko'rishni ham g'ashdi o'zgacha. Siz esa shinamgina xonadoningizda issiqqina choy ichgancha Landshaft o'z telejurnalini tomosha qilishda davom eting. O'simliklaringiz uchun biogumus, torf va tayyor qorishmalar. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, sizlar bilan yana bir bor Landshaft UZ telejurnalida uchrashgandan xursandman. Ismim Pyotr Plixanov va chiqindilarni daromadga va foydali o'g'itga aylantirish degan savol bilan biz ko'rsatuvni olib boryapmiz. Bugungi ko'rsatuvimiz amaliy bo'ladi, chunki biz mening o'rtog'im Aslanni uyiga keldik va hovlisida ancha barglar, begona o'tlar to'plangan va sovuq urganiga juda yaxshi bo'ldi. Nimaga desangiz, chunki barglar sovuqda qolsa, ularni chirish jarayoni ham tezroq bo'ladi. Hozir sizlar shu tozalov ishlarini qanday olib borganlarini kuzatdingiz, ko'rdingiz. O'zingiz ham bularni kuzda qilgan bo'lishingiz mumkin. Agarda ulgurmagan bo'lsangiz, xijolat bo'lmang. Hozir ham shu havoni o'zida ham qilib qo'yishingiz mumkin va bu axlat, bu organik chiqindi bilan nima qilishini avvalgi ko'rsatuvlarda ko'rsatganman. Bugungi ishda esa shu aynan uydan chiqadigan organik chiqindilarni foydali kompostga aylantirishni o'rgataman. Mana aziz tomoshabinlar, boy aytib o'tganimdek, bizani uyumimiz, kompostga tashlanadigan chirindilarimiz juda har xil tarkibli, hattoki mana shunaqa qalinroq shoxlar ham bor. Bularni men kompostga tashlashdan oldin sindirishini tavsiya qilardim. Nima uchun? Chunki shunda bu ochiladi va chirish jarayoni tezroq bo'ladi. Lekin bu birinchi yili o'zida chirimasligi mumkin. Keyinchalik kompostni elayotganingizda buni alohida qo'yib, yangi kompost uyumiga joylashtirishingiz mumkin bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, yam-yashil o'simliklar bor, qirqilgan sabsaruvlari bor, chirigan, chala chiriganlari bor. Bu juda yaxshi. Bu kompost uchun juda muhim va muzlagan hisobiga bular chirish jarayoni ham juda tez bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, uje yozda qirqilgan shoxlar juda yumshoq sinib chiriyapti. Hozir bularni hammasini kompostirga joylashtiramiz.
Аслан, привет. Добрый. Наконец-то мы доехали до тебя. Карасам, уезда, котта компост уюм кылдыз. Муну хакыда бизге азгене гапыра берсеңиз. Добрый день, Петр. Очень рад, что вы смогли заехать для того, чтобы... Ассаламу алейкум, Петр. Келганингиздан жуда хурсантман. Uyimda tashkil etgan kompostor haqida gapirib bermoqchiman. Men mana bunday eski kravatdan foydalandim. Bu havo o'tkazadi. Ikki chetini esa tunika bilan to'sdim. У меня было очень много отхода листвы, различной ботвы, и поэтому пришло такое Har yili hovlimizda juda ko'p o'simlik barglari, xazonlar, organik chiqindilar yig'iladi. Ularni saranjomlash uchun do'stim Pyotrning maslahati bilan mana shunday komposter tayyorlash yo'lini o'rgandim. Для себя, для огорода. Aziz tomoshabinlar, mana Aslan akam juda muhim bir narsalarni aytib o'tdilar. Biz sizlar bilan o'tgan ko'rsatuvlarda aerob usulida kompost qilish haqida gapirganimizda men juda muhim narsani aytdim. Aerob kompost yaxshi va sifatli chiqishi uchun havo oluvchan materiallardan qilinishi shart. Mana misol uchun Aslan akam aytganlaridek professional emas, qandaydir qimmatbaho qurilish materiallardan emas, o'sha uyda bor narsadan yasatib, mana bemalol havo kiradigan qilib qilib qo'ydilar va hozir buni tarkibida har xil narsalar bor. Я вот вижу здесь даже такие и домашние отходы тоже, да, есть. Как вы видите, Петр, я забросил сюда все то, что я смог собрать в огороде. Петр, мен бу ерге деярли барча чиқиндиларни ташлайман. Бу мева сабзавот бўладими, дарахт шоҳи ёки баргими, ачиган, айниган ягуликларми, хуллас нимайки чиридиган нарса бўлса, ишлатишим мумкин. Перегнивать и, соответственно, потом выдаст из себя хорошее удобрение для растений, как я уже говорил. Шунча чиқиндини қопларга солиб, қаергадир оборып ташлаш ёки пул сарф Берварыш, хуллас, аварагарчиликтан кутулыш учун бу жуда яхши йол экан. Складывать сюда всю ту ботву, которая у нас есть в огороде. Поэтому сейчас вы можете наблюдать и видеть, как это работает. Аслан, сколько времени уже это стоит? Этот компостер я оборудовал где-то в сентябре. Бу компостер на сентябр ой охарада. Халы куллар ссх пайт такылгандым. 2-3 ойдан бері турупты. Хазыр бу чықындылар кайта ишланмақта. И вот ту ботву, которую я сюда накидал, она в данный момент как бы там компостируется, перерабатывается. Петр, сенге бір саволым бор. Бу телетамошабинларны хам қызықтырышы анық. Хазыр кыш, совук, гарамның үсті қырау білан қопланген. Менге жуда қызық, чунки бу менің бірінші тәжірибам. Яз келгенде чи? Хава ісігенде бундан бадбой хит чықып, яки атрафны паша басып, қошныларымдан шикаят түшмас мүкін? Меня ругать или, может быть, как-то вспоминать и так далее. Бу жуда мухим савол, чунки хақаттанам бу компостер сасып кетсе, яки пашалар көпайып кетсе, өзімізге хам нақулай, қошныларге хам нақулай, айламызге хам нақулайлык тудырады. Ушан учун биз хар катор соганимизда бактерия секанбиз. Бактерияның вазифасы қанақа? Бактерия фойдали тирик микроорганизмлар бўлиб, улар ёмон, яъни патоген микрофлораны ғалаба қозониб, ўлдириб, кўпайиб, устини олади. Ўзи хит қаердан чиқади? Хит, нохуш хит ёмон патоген микрофлорадан келиб чиқади. Ушан учун биз хитни йўғотмоқчи бўлсак, biz foydali bakteriyalarning sonini ko'paytirib borishimiz kerak. U uchun biz maxsus o'zimiz ishlab chiqaradigan bakteriyalarni soldik. Pasha masalasiga keladigan bo'lsak, pasha qayerda bo'ladi? Pasha achish jarayonlari hamda noxush hidlar bor joylariga uchib keladi. Nimaga? Chunki pasha ham ko'payish kerak. O'z bolasiga o'sha tuxumini qo'yganda tuxumdan chiqqan bolasiga ovqat bo'ladigan joyini izlaydi. Shuning uchun bu kompost chirish uchun achish bilan chirish farqi juda katta. Hididan ham bilinadi. Shu kompost achimaslik uchun biz uni har oyda kamida bir marta aralashtirishimiz kerak bo'ladi va bizda shunda aerob kompostlash jarayonlari o'ziga xos bosqichlariga tushib olib davom etadi. Va shunda pashalar kelib uchib kelsa ham, misol uchun o'ziga foydali ovqatini topolmay boshqa joyga uchadi. Bu yerda esa bakteriyalar kompost barglarini
va kompost tarkibidagi narsalarni yeyishni boshlaganda parchalanib ketadi. Lekin mana misol uchun biz mevalarni oldik, tarvuzni oldik, yozda deylik yoki kuzda deylik. Ularni shunda qo'yib qo'ysak, bakteriya uni tez yomaydi. O'shaning uchun buni solishdan oldin bir panshaxani olib turib ko'taramiz. Birinchi uyumimizni tepasini ko'taramiz, tayiga pochoqlarini, tayiga qovun tarvuzlarini bosamiz va ustini yopib qo'yamiz. Hidini ham chiqarmaydi, bakteriyaga ham yaqin bo'ladi, ham pasha va boshqa hasharotlarga yaqin bo'lmaydi. Mana o'zingiz eshitganingizdek, Aslan akam aytdilar, bu kompostir ularni hovlisida 2 oydan beri, 3 oydan beri ishlayapti. Mana biz muzlaganini ko'rsak ham, baribir tagida, ichida muzlamagan bakteriyalar o'z ishini bajaryapti va shuni hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana o'sha azgina pastrog'ini ochsak, o'sha barglar chala chirigan, qop-qora, sab-sariq bo'lgan narsa, yam-yashil bo'lgan narsa mana qop-qora bo'lyapti. Ko'rinib turibdi. Va hattoki agarda buni har 3 haftada yoki har 2 haftada aralashtirsalar edi, buni issig'i ham chiqardi, chunki boshida soganlarida bu uyum qizib ketgan. Ko'pi chirigan, achish jarayoni yo'q, noxush hidi yo'q. Nimaga desiz, biz bunga foydali bakteriya sepganmiz. Endi buni qaytarib yopib tashlaymiz va aslanga buni har 3 hafta yoki har bir oyda bir marta aralashtirishni tavsiya etamiz. Pyotr, men tomorqamdagi sovuq urgan oxirgi xazonlarni yig'ib oldim. Bu uyumni ham buning ustiga tashlasam bo'ladimi? Yoki alohida kompostor tashkil qilishim kerakmi? O'zi shu paytgacha yiqqan chirindilarim yetarlimi? Juda muhim savol bu ham. Nimaga desangiz, chunki bizda doim chiqindi chiqadi va shunga e'tibor berishimiz kerakki, avval 3-4 oy oldin tashlangan chiqindi yangi chiqindi bilan aralashsa chirishni ulgurmaydi. Shuning uchun bu tashlanadigan chiqindilarimiz oxirgisi bo'ladi va endi Aslan aka keyingi chiqindilarni tashlamoqchi bo'lsalar yonida alohida uyum qilib qo'yadilar. Bizning natijamiz bakteriyalar va aralashtirish jarayonlari yordamida bahorni o'rtalariga tayyorlash va daraxtlariga solib chiqish. Shuning uchun buni solamiz hozir va bu oxirgi solishimiz bo'ladi. Bundan keyin yangi uyum boshlaymiz. Qani keling, soldik. Mana romantichnik gullar ham bor hali uyumimizda. O'zi barglardan noxush hid chiqmaydi. Yana bitta muhim narsa, bu kompostirda ishlanib bo'lgandan keyin mo'ljal mashitgacha cho'kadi hali. Yarmigacha yoki 30%cha ketadi. Nima uchun? Chunki bakteriya buni yeyishadi va biz albatta buni hisobga olishimiz kerak. Yana bitta muhim narsa, uni ustidan yurish yoki uni juda ham qattiq bosish kerak emas, chunki ichida havo albatta qolish kerak. Mana aslan boya har bir qator solayotganingda shu bakteriyadan solding. Hozir ham shuni albatta iliq suv qilib ustiga ozgina bakteriyadan qo'shamiz va buni namlatishimiz kerak bo'ladi. Ko'p savollar keldi Telegramga, YouTubega, bu bakteriya qayerdan olinadi, nima bu, boshqa bu. To'g'ridan to'g'ri menga yozishingiz mumkin va men buni qanday ishlatish kerak va qayerdan olish mumkinligini aytaman. Hozir shu bakteriyani ustiga sepib tashlaymiz va keyin yana oddiy suv bilan buni bu uyumni namlatamiz. Marhamat Aslan. Aslan, большое тебе спасибо. Aziz tomoshabinlar, biz bugungi ishimizni tugatdik, lekin Aslan ishi bunda tugamaydi. Buni hali har oy aralashtirish kerak bo'ladi bu. Yana bakteriya sepiladi, yana suv sepilish kerak va agarda shu jarayonlar amalga oshirilsa, mana sentyabrdan boshlagan bo'lsalar, noyabr, dekabr, yanvar, fevral, mart, aprellarigacha xudo xolisi bu kompost juda mayinlashib ketib, juda yaxshi bo'lib,
qop-qora bo'lib, уже o'simliklarning tayiga soladigan darajaga keladi va keyingi ko'rsatuvlarda shularni yana ham aytib o'tishga va ko'rsatib o'tishga bahorga yaqinroq kunlarida ko'rsatib o'tishga ham harakat qilamiz. Endi bugungi ishimizni tugatdik. Mayli, endi shu bilan xayrlashgan bo'ladi aslan. Спасибо, Пётр вам. Bugungi kunimiz juda samarali o'tdi va ko'p tomoshabinlarda savol tug'ilishi mumkin. Biz axlatlarni va organik chiqindilarni u aslidan beri qandoq qayta ishlashni va dalaga to'g'ridan-to'g'ri hovlimizga to'g'ridan-to'g'ri tashlashini bilamiz-ku. Nima keragi bor bu haqida yana ko'rsatuvlarda gapirib o'tish. Endi vaqt o'zini joyida turmayapti va innovatsion texnologiyalar kiryapti va shu misol uchun foydali bakteriyalar hamda madaniy chuvalchanglar masalasi ham O'zbekiston uchun yangilik va biz bu yangilikni ko'proq xalqqa har bir hovligacha yetkazmoqchimiz va shu bilan yordam bermoqchimiz. Albatta biz xunuk bo'lmagan, noxush hid bermayotgan ximikatlarni ishlatishimiz mumkin. Ular juda chiroyli upakovkada bo'ladi, paketda bo'ladi. Uni olib shunda sepasiz, daraxtingiz gullaydi, mevangiz hosil beradi, lekin bitta narsani tushunishimiz kerak. Biz bularni ishlatib yerimizga juda katta zarar yetkazamiz. Nima uchun? Chunki bularda erimaydigan tuzlari bor, bularda nitratlar bor va boshqa hokazo zahar bo'lgan tarkibidagi narsalar bo'ladi. Shuning uchun bizani maqsadimiz tabiiy, organik, ekologik, toza mahsulotga va o'g'itga qanday ishlab chiqarilishini sizga o'rgatish hamda har uydan chiqadigan organik chiqindilarni foydali o'g'itga aylantirishni sizga o'rgatish. Navbatdagi ko'rsatuvlarda sizlar bilan ko'rishamiz degan umiddaman va rasmiy kanalimizga obuna bo'ling, Telegram kanalimizga obuna bo'ling. Agarda savollaringiz bo'lsa, shaxsan menga va kanallarimizga yozishingiz mumkin. Navbatdagi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. O'simliklaringiz uchun Biogumus, Torf va tayyor qorishmalar. Bu ko'rib turganingiz suni emas, balki haqiqiy archa. Agar siz ham hovlingizga gina bargli o'simliklar ekkan bo'lsangiz, mana bunday rang-barang o'yinchoqlar bilan bezatib qo'yilsa, bolajonlar uchun bayram kayfiyatini berib turadi. Yoki bo'lmasam, tabiiy jonli archani uy ichiga ham olib kirish mumkin, faqat kompozitsiya ko'rinishida. Bu jarayonni antiqa g'oya sahifasida ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Men ismim Rahsulov Azizjon. Men Real Rose gul do'koni floristiman. Men sizlarga bugun yangi yil uchun sovg'a bor. Buning uchun bizga kerak bo'ladi vinchuzik tuyagimizga kerak bo'ladi. Keyin spatsofilum. Keyin dratsina degan gulimiz. Keyin karlik va orxideya. Keyin karlik va archa. Universal gruntimizni tuyaga savolamiz. Biz ishga birinchi bo'lib dratsiyani gulimizni qo'yishdan boshlaymiz. Dratsiyani gulimizni orqasiga bo'yi har xil bo'lish uchun spatsofilum degan gulimizni qo'yamiz. Keyin uni orqasiga yorqinroq ko'rinib turish uchun archamizni qo'yamiz. Va to'yimizni oldiga ko'rinadigan joyiga orxideya gulimizni qo'yamiz. Tuyagimizga gullarni joylashtirib oldik. Endi buni to'liq ildizini yopish uchun universal gruntimizdan yana foydalanamiz. Misol uchun sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Tropik iqlimda o'sadigan orxideya yoki igna bargli archa
یوم سام سپاس فیلم یو کی درست اینا کنک بیت تو وید او ساده دیگه منگه همه از اونیورسالی گروند خسابه گه پروارش کلیشیله گه باقله بنا استگه ناملی نس سقلب تروچه ویرم کلیت سلام زه بنا سوارشیم زه چون خر بیت اوسم لینا علاقه ده اوزنه ایلدس خدودیگه سوکیب چکلده بلکه داره بیارش چنام بلند خر بیت اوزنه ایلدس خدودیگه علاقه ده اوزن دارلر قیلده بو کش پویم زنه شمال بولدیگه یه لزک بولدیگه جایی کویش کریم از توی گیم زنه آلت قسمی که کرلیکی و آرکیدیه بو آلتای دوام ده گل ابترده که ایدن چای گچه دم آلب که یه نگل لشی باش لیده بو کرلیکی و آرچیم زه بگن چون بو تیسکات ده بکیت میده سکیم ارت میانده سکیم اوساده بو سپاس فیلم زم شنگه سکیم اوساده اوس رنگی یا قط میده بو آلت قسم زدی که درستی نم زیم بیام کرلیکی و درستی نه سکیم اوسادی که انگل بولب اوز رنگی یا قط میده یه میشه لطست بود درده سیز بله رایل روز گل دکان فلریسته رخص باف از جان بله اعتبارنگیز چون رحمت Мониса, Мадина, қайерда жүрсіз? Қайерде дедіңіз? Тоғрысын айтсам, Хаяпа, мен өзі Канадада үшінші бұл жерге келгендім. Тепадан атрофты күзетіш жүдеям қызықарлы екен, мазды қылып тамаша қылдым. Яхшы, сіз чі? Мен өзі табиаттан зауқ алушы білен бірге чанғы хам үштім, лекен сізлер бұны суретке алушке үлгірмадыңыз. Чүнкі біз ижади ғырух білен астайдыл ішілі өткен едік. Майлы хеч қысы, хеч болмагенді. Хайрлашке өз қысаңызды қошарсыз. Қадырлі сел тамаша білер, мана шу дақиқаларды бізні саяхатымыз қам өз нұқайасыге етті. Агер айны мавсумда қайырге барып дам алсам екен деп ойлы өткен болсаңыз, бемалал бостолық тұмарге келішіңіз мүмкін. Айлави достларыңыз білен келіп, марақылы қардық чықарыш үчін барчы шарайтлар яратылген. Тору мұ қызлар? Біз есі сізлер білен қайырлашамыз келесі дастыр кетші. Аман болин. Қайыр! Кеттік!